Kelib qolinglar, olib qolinglar, mana televizorlar bor. E, bu брат, televizoringiz qancha? 2 dollar olasanmi? Ha, olaman, mana sizga 200 dollar. Aniq zo'r televizormi? Ha, aniq, ola qol. Ha, hozir mana ko'tarib olaman. Так, bo'ldi. Ha, aniq zo'rmi? Ha, zo'r, zo'r, bo'pti, buyursin. Mayli, men nima qilsam bo'ladi bunda? Любой narsa ko'rsang bo'ladi. Ha, bo'pti, rahmat, e. Ha, arzimaydi. Yo, ana endi borib kino ko'raman. Yo, yaxshisi Johar videolarini ko'raman. Ketdim, let's go. Xo'sh, obbo, o'chib qoldi. Manimcha свет o'chdi shekilli desam, свет bor. Nimaga o'chib qoldi ekan? Ha, bo'ldi, tushundim. Ekrani kuyibdi-ku buni. Obbo, yangi televizor sotib olishim kerak. Endi qayerdan sotib olaman, mayli. Qayerdandir sotib olarman keyinchalik. Noutbukimni yopib qo'yayin. Hozirda bir tashqarini aylanayin. Televizor ko'raverib, ko'raverib ko'zim og'rib ketdi boru. Aytgancha yangilik, короче, bizni qishlog'imizda yo'llar asfalt bo'ldi. Hamma yoq asfalt, o'ta такой asfalt bo'lib ketgan, ko'ryapsizlar. Mana подъём lardan tushishlar mana bunaqa такой такой bo'lgan. Xullas, bu yangilikda hamma ko'rishi kerak. Ye, житель mi? Voy, житель, qandaysan? Ya, Joha, tinchmi? Qalay televizor? Voy, yangi televizor sotib oldingmi? Ha, zo'r ekanmi? Ha, dahshat, dahshat. Qanchaga olding? 200 dollarga. Ha, zo'r-ku, ko'rmaymizmi bir o'tirib? Ha, давай, yur meni uyimga, ko'ramiz. Qanaqa narsa ko'rsak bo'ladi? Любой narsa ko'ramiz. E? Ha, unda yo'q ekan. E, короче, seni qo'lingda televizor ko'rgandek bo'ldim. Qani? Yo, adashding shekilli. Ha, qo'yish televizorni? Qo'yib bo'lmayapti. E, nimaga qo'yib bo'lmaydi? Shunda qo'lingdan qo'yib yubor. Qo'limga yopishib qolgan shekilli, qo'ya olmayapman. E, jinnimisan? Nimaga qo'ya olmaysan? Shunda qo'ychi. Ha, qo'ya olmayapti, qara. Ha, to'xta, to'xta. Bo'lmasa buni bir reja topib turib qo'yish kerak. Nahotki qo'yilmasa? Yur, suv tekkizaylik, balki qo'ling yopishib qolgandir. Qo'lingga suv tegsa, balki tushib ketishi mumkin. Qanaqasiga? Men tushunmayapman, bu qo'yilmayapti-ku. Давай, kel, suvga tekkiz. Ha, bo'ldi, ana endi qo'yila. Bo'ldi, chiq, chiq, shamollab qolasan. Mana bu yoqqa qo'ychi, qani, qo'yib ko'rchi. Hozir, так. E, qo'yilmayapti baribir. Qo'limga yopishib qolgan shekilli, mana qo'yilmayapti. Aa, tushunmadim. Nima qilsak bo'ladi? Tepalikdan tashlab ko'raylik. Yur, tepalikdan shunday tashlab yuborsan, o'shanda tashalsa kerak. Qo'limda uzilmayapti, qanaqasiga tashaladi bu? Ha, demak, o'zingni tashlab yuborishing kerak. Tushunyapsanmi? Tepalik topaylik. Башня dan tashlayapman o'zimni. Ha, unda башня dan o'lmasang tashlab ko'r. E, o'lmasam kerak, bilmadim. Ha, o'lib qolsang, lekin men javobgar emasman. Tepaga chiqchak, ko'ramiz. Ha, hozir mana chiqaman. Ha, bo'pti. Ha, yaxshi bo'ldi. Ana endi bularni qanaqa bularni? Buni sakrashini kutib turaman. Nahotki qo'liga televizor yopishib qolsa, balki клей langandir, ha? Да, rostdan ham super клей lab tashlagan bo'lsa. Tashlayman o'zimni. Ha, tasha, tasha, kutib turibman. Hozir mana, так. Hoppa! Voh, oyog'im! Ha, nima bo'ldi? Endi qo'yib ko'rchi. Hozir mana, e, salgina qizg'in yo'laga qo'yilmayapti baribir. Ha, nima qilamiz? E, reja yo'qmi senda boshqa? Reja bor. Yu, janob mer yoniga boraylik, sen bilan televizorni ajrashtiramiz. Rasmiy ravishda sen bilan televizor bir-biringdan ajratsang, shunda menimcha ajralsanglar kerak. Давай, kir. Assalomu alaykum, janob mer. Va alaykum, nima gap? Ha, mana uni qarang, qo'liga televizor yopishib qolibdi. Ha, men ajrata olmayapman buni. Ha, siz shuni ajrating rasmiy ravishda. Ha, qanaqa ajrashtiraman? Ha, buni, короче, qonunga asosan ajrashtiring. Men sizlarni qonunga ko'ra er-xotin emas deb e'lon qilaman. E, bu meni xotinim emas-ku, televizorim-ku. Ha, men sizlarni unda televizor va er deb boshqa atamayman. O, bunaqa demadik. Ha, unda bilmadim. Shop-shop bolalarim, ajrash deyinmi? E, bo'lmayapti baribir, ha? Ha, bo'lmayapti, janob mer. E, to'xta, e, qayoqqa ketding sen? Bo'lmayapti-ku, nima qilaman endi? Sen yaxshisi uyingga borib tur, xo'pmi? Men o'zim qanaqadir reja o'ylab topaman. Bo'pti, bo'pti. Nimadir o'ylab top, iltimos, Joha. Mayli, mayli, obbo, shu yetmay turgandi. Janob mer, nima qilsak bo'ladi? Qo'liga yopishib qolibdi televizor. Qayerdan olibdi uni? Bilmadim, qayerdandir sotib olgan shekilli. Obbo, shu yetmay turgandi. Shunaqa muammolar qayerdan paydo bo'ladi, bilmayman qishloqda. Ha, kimdirdan sotib olgan odamini aniqlasam zo'r ish bo'lardi. E, qayerdan aniqlaysan? Tentak, aniqlay olmaysan axir. U aytmasa ham kerak. Aytgani bilan baribir izlab topolmaysan kimligini. Ha, bir tomondan to'g'ri aytyapsiz, lekin hozir nima qilsam ekan, a? Nima qilishingni bilmadim, sen soliq to'lading yo'q? Ha, yo'q, to'laganim yo'q. Bor, tez soliq to'la. Ha, mayli, hozir olib kelaman. Ha, bo'pti, tezlash, keyin u televizor masalasini hal qilamiz. Balki televizorni portlatib yuborish kerakdir. Yo'q, e, jinnimisiz, uni portlatib yuborsam, mana житель ham portlab ketadi-yu. Ha, unda bilmadim. Qanaqadir usul o'ylab topish kerak baribir. Ha, to'g'ri, bo'pti, men ketdim hozircha. E, kechirasiz, shkafingizni ochib yubordim. Kechirdim, bor tezroq. Ha, mayli, bo'pti. Xo'p, qanday ajratsa bo'ladi? Nahotki televizor qo'liga yopishib qolgan bo'lsa, nimaga bunaqa bo'ldi? Eshigini ochib qo'yib, keyin yopib ketaylik. Sovuq kirmasin, balki sovuq, balki sovuqda ajrashib qolar. Yo'q, e, qanaqasiga ajrashib. U lekin tushunmayapman baribir. Yo'llar qalay chiqibdi? Sizlar yo'llarni kommentariyaga baholanglar. Endi doim mana shunaqa bo'ladi. Qishlog'imiz chiroyli asfaltlangan holatda videolar olaman. Manimcha такой chiqsa kerak rostdan ham. Ha, nima qilmoqchi edim? Ha, bo'ldi, esimga keldi. Poliz ekinlarimni yig'ishtirib, soliq to'lab kelmoqchi edim. Janob merni uyiga emas, ishxonasiga borib aytgan, janob merga uy qurish kerak hali. Muammo ko'pda, ko'ryapsizlarmi? Janob merga uy qurish kerak. Ana televizor bilan ajrashtirish kerak. Sudga olib borib ajrashtiraymikan? Sudga ariza berish kerak. Sud qilib ajrashtirib yuborsak bo'ladi, lekin u uchun bir-biri bilan urushish kerakmi, nimadir muammo bo'lishi kerakda. Orada yaxshi ham bola yo'q. Televizor bilan qanday odam o'rtasida bola bo'lishi mumkin? Ko'chadan bitta bolani olib borib televizor ko'rdirsakmikan? Televizor ko'rsa, balki o'zidan o'zi ajrashib qolar, a? Yo'q. Nimadir o'ylab topsak, nima qilsak bo'ladi? Obunachilar, kommentariy yozinglar. Televizor bilan odamni qanday uzib olsak bo'ladi? Bir-biriga yopishib qolgan, nima bo'lgan? Kleylab ketishgan shekilli. Unga aldab kimdir shunaqa televizor sotgan. Lekin nimaga bunaqa qilib sotgan, hayronman. Rostdan ham nimadir problemasi bor. Lekin qanaqa problemaligiga hayron qolyapman. Kim sotgan bo'lsa ham aldabdi-da bechora житель ni. Super kley to'kib berganmi yo germetik qo'yib berganmi? Temir yopishishi uchun germetik ishlatiladi, bilasizlarmi? Shunaqa narsa qilgan, nimadir qilgan xullas. Xo'p, men hozir bo'ldi, ochildi. Такой. Xo'sh, nima qilmoqchi edim? Esimdan ham chiqib ketdi, qaranglar, eslashimga. Janob merga poliz ekinlarimni berib kelishim kerak. Avval ketmonimni mana bu yoqqa qo'yayin. To'xtanglar, shu ketmon bilan ursam ajralmasmikan, a? Может, ajralar. Hozir sinab ko'rish kerak. Ketmon bilan bitta uraman. Manimcha, dahshat ajralib ketsa kerak. Xo'p, hozir sinaymiz, ko'rasizlar. Birinchi janob merga assalomu alaykum yana bir bor, janob mer. Sen tentak bo'lib qolganmisan, bir kunda 856 marta salom bermoqchimisan? Yo'q, unchalik emas, bir 3-4 marta. Ha, bo'pti, bo'pti. Olib keldingmi soliqlarni? Mana tomato, yo'q, potato, carrot, seeds va wettis. Sen ingliz tilini вообще portlatib yubording-ku. Ha, ingliz tilidan IELTS 1 bor. IELTS 1? Ha, endi IELTS 1 hech kimda yo'q, bilasiz-ku. Ha, senda bittada, o'sha uchun IELTS 1. Hech qanaqa birorta ham savolga javob bera olmagansan. Eng past ball senga berishganda. Shu ko'ryapsizmi, butun dunyo his qilib yuboradi yaqinda mani. Hech qanaqa hech kimda IELTS 1 yo'q, bilasizmi? Ha, IELTS 1 bo'lgani yaxshi-da. Borib endi anavi televizorni ham ajrashtirib yuborsak, IELTSdan senga 0 olib beraman. Ha, 0 kerak emas, 1 kerak eman, chunki birinchi bo'lib yurishni xohlayman-da. Bo'pti, ko'rchi, borib harakat qilib ko'r. Ha, bo'pti, hozir nima bitta reja o'ylash kerak, tamom. Qanday reja o'ylasam ekan, a? U ketmon bilan ursam, anavi житель boshiga tegsa, dabdala o'ladi. Yo'q, boshqa reja o'ylab topishim kerak. Hozir ko'ramiz xullas. Hozir житель ga aytaman, qanday olishni o'zim tushuntiraman unga. Voy, житель, nima bo'ldi? Baribir olinmayapti. Ha, nimadir qilish kerak-da. To'xtam, urib ko'rayin ketmonim bilan. Yo'q, agar boshimga tegsa, dabdala. Yo'q, boshingga tekkizmayman, qara. Oppa, oppa, oppa. Voy, Voy, menga tegdi. Ha, qo'rqma, qo'rqma, hech narsa qilmaydi. Короче, menda bitta reja bor. Yurchi ortimdan, bitta narsa qilamiz. Qanaqa narsa? Ha, bu nima desam, ko'chaga chiqaylik, balki quyoshni issig'ida erib tushib ketar. Yo'q, bo'lmayapti baribir. Ha, chiq, chiq, aytganini qil, ursam mana ketmayapti, ko'raysan, qara, man uryapman. Ustiga chiqib minib sakraymikan, nima deysan? Farqi yo'q, olish kerak tezroq. To'xta, to'xta. Ha, mani uyimni oldida kun issiq. O'sha yoqda bitta qo'yib ko'rish, ana shu yoqda bitta harakat qilib ko'r. Hozir, hozir. Так, qo'yil, qo'yil, qo'yilmayapti-ku. Ha, nima qilsak bo'ladi? Voy, to'xta, qayoqqa ketyapsan? Balki seni uyingga qo'yilar. Yo'q, mani uyimga ham qo'yiladigan o'xshamaydi. Mana shu yerga qo'y, mana. Stol ustiga qo'ysang, balki qo'yilar. Hozir mana. Так. Ah, yo'q, baribir qo'limda uzilmayapti-ku, nima qilay? Yo, to'xta, bilmadim nima qilishga, hayronman man ham. Unda men shaharga borib, ustaga televizorni buzdiraman. Shunda qo'limdan olinadi. Ha, bu ideyang ham to'g'ri. To'xta, qayoqqa ketyapsan? Shaharga ketyapman. Ha, to'xta, men ham boray. Yo, sen nima qilasan kelib? Axir shahar uzoq. Ha, bo'pti, oy borib omon qayt. Omon borib oy qayt. Ha, bo'pti, bo'pti. Ha, mayli, bo'pti. O, ket, ko'prikdan chiqib ket, adosi qaranglar. O, ketdi ana. Mayli, o'zi biladi. Borsa yaxshi bo'lib kelsin. Hozir nima qilsam ekan, endi bilmadim. Zerikib qoldim, ey. O'sha житель bo'lganda ham nimadir muammo bo'lardi. Mazza qilib o'tirgandim zerikmasdan. Nima qilishni ham bilmayapman. Janob mer telefon qilyapti. Alo, janob mer, eshitaman. Qayerdasan, Joha? Ha, uydaman. Nima bo'ldi, anavi televizor uzildimi? Ha, yo'q, o'shani uzish uchun shaharga ketdi. Shaharda nima qilar ekan? Shaharga borsa, короче, ana usta bor-u, televizor sozlaydigan usta. O'sha uzib berar ekan, buzib turib televizorni. Ha, tushunarli, tushunarli. A, bo'pti, bo'pti, mayli. Ha, mayli, lekin a, bo'pti, bo'pti, mayli, nima ham derdim. Короче, так, janob mer, nima qilayman hozir, g'irt bekorchiman. G'irt bekorchi bo'lsang, bu yoqqa kel, ish bor senga. Toporingni ham olib kel. Toporim nima qilasiz? Olib kel degandan keyin olib kel. Bo'pti, hozir. Obbo, yana ish qayerdan ham bekorchiman dedim. Bekorchi emasman, ish qilyapman deganimda ish buyurmasdi. Hozir boraman, yana qanaqadir ish buyuradi. O'shani janob mer ishi bilan band bo'lib yuraman kun bo'yi. Mayli, qanaqa ish buyurishiga qaraymiz hozir. Ha, janob mer, nima qilay? Nima, sen salom bermading? 2 marta salom berdim bir kunda. A, 3-4 marta salom bermoqchi eding. Assalomu alaykum, janob merim. Ha, ana shunaqa bo'lsin-da. Va alaykum assalom. Короче, так, borib menga 3 stak daraxt chiqibki. 3 stak daraxt nima, qayerda yig'aman? Butun boshliq daraxt, nima edi, qishloqdagi daraxtlarni yig'sam, 3 stak bo'lmaydi. Ha, bilmadim, nimadir qilganda yig', xullas. Bu senga buyruq. Tushundingmi? Ha, tushundim. Bo'pti, harakat qilaman, lekin 3 stak olib kelaman deb va'da bermayman. Qanchaga va'da berasan? Ha, bir staklarga va'da beraman. Bo'pti, harakat qilganing. Bor, olib kela oling, olib kela olganingcha olib kel. Ha, bo'pti, janob mer, men ketdim unda. Короче, так, nima deyayotgandim, nima qilmoqchi edim, nima bo'layotgandi? Ha, daraxtga bormoqchi edim. Mana shu tomonda o'rmonida zo'r zo'r daraxtlar bor, как раз o'rmonni ichigacha yo'l qilib borilgan. O'sha yo'lni sizlarga обзор qilib beraman. Ko'rasizlar, dahshat. U yerda bitta yangi mehmon kelibdi shekilli mehmonxonaga, mashinasi kelgan. U qanaqa mashina ekan? Lada Samara, yo, dahshat. Ko'ryapsizlarmi, qishloqda u shahar bo'lib ketdi bizni qishloq. Bu yerda bu tomondikini bu tomonga, bu tomondikini bu tomonga qo'yib qo'yishibdi. A, mayli, o'zlari bilishadi, lekin bu tomon to'g'ri qo'yilgan. Mana bu yerlarga qaranglar, ух ты, вообще mana shu yerda yashab yuborgim kelyapti. Bor, o'zi yashayman shu yerda, battar qattiqroq yashagim kelyapti. Bu yog'i qiyir bo'lib qolgan, shag'al ya'ni. Chunki bu tomon, bilasizlar, endi o'rmon, o'rmonni ichiga asfalt manimcha shart emas. U tomon ham havo ana shu yoqqacha kelgan. Narigi tomon esa ko'prikkacha borgan, u narigi tomonlar esa to'liq asfalt qilingan. Xullas, butun qishloqni sizlarga nima qilib bo'lsa ham bir обзор qilib berishim kerak ediku, lekin hozir endi vaqt kamda. Vaqtim bo'lganda chiroyli обзор qilib bersam bo'lardi. Endi sizlarga hozir manfaatli narsa qilay debman, obunachilarim. Xo'sh, так, buni ham olamiz, tamom. Bu tomondagi narsalarni yig'ishtirishimiz kerak. Yig'ishtiramiz, yig'ishtiramiz, tayyor. Xo'p, buni ham olamiz, bo'ldi. Nechta? 16 ta. Hali bu bir 3 stak bo'lguncha men umrim tugaydimi, bilmayman. Mayli, hozir nima qilib bo'lsa ham 3 stak, ja 3 stak emas, aytki 1 stak va'da beraman deganimda bo'ladi dedim. Nima dedi, eshitmay qolibman aytgancha. Sizlar eshitgan bo'lsanglar, kommentariy yozib yuboringlar. Nima dedi? Ответ ini eshitmadim, to'g'risi. Bo'pti. Nima bo'lsa ham hozir bir chekkasidan va telefon bilan daraxt sindirish. Bu aqlning o'ng burchagining chap tomoniga ham kelmaydigan g'oya. Bu g'oyani man o'ylab topganimda ham o'zim tushunmadim, chunki telefon топор ni joyiga сразу kelib oldi. Men bitta urinib ko'ray dedi. Men ham sindira olsam kerak deb turib, топор ni joyini egallab oldi, lekin sal turganda o'zi sinib ketardi. Yaxshiyam топор ga almashtirib oldim. O'shanaqa uddaburon bo'lamanda, o'zi uddaburon bo'lish kerak, bilasizlar o'zinglar ham. Uddaburon bo'lib turib, mana shunaqa narsalar qattiqroq o'ylasanglar, miyani ishlatsanglar, zo'r bo'ladi. Bu uchun albatta o'qish kerak degandek, o'qish, pul ishlash uchun yo pul topish uchun ishlash kerak bo'lmish deydiyu. O'shaning uchun miyani ishlatish uchun o'qish kerak. O'qish uchun maktab borish kerak, lekin maktab yopildiku, nima qilamiz, o'qimaymizmi shunda? Yo kutamiz sentyabr bo'lishini. Sentyabrgacha mana videolarni kuzatib tursanglar, o'zim sizlarga такой o'qishni o'rgatib qo'yaman, lekin qanday o'rgataman, ayronman. Qishlog'imizda maktab yo'q, bitta qishloqqa maktab qurib yuboraymikin? Bitta qishloqda emas, qishlog'imizda bitta maktab demoqchi edim. Hozir qishloqni topib bora olamanmi deb o'ylayotgandim. O, ana yoqda башня ko'rinib turibdi, ko'ryapsizlarmi? Bizni qishlog'imizning eng baland cho'qqisi, o'sha hamma joydan ko'rinadi. Yaxshiyam shu башня bor. Shu башня bo'lmaganda qaytib topib borish problema edi. Hozir bir stak to'liq oldimda, beshta ortiqcha ham oldim. Yana olish kerak. Mana shu daraxtni olsam bo'ldi, boshqa olmayman keyin, adashmasam. Yetib qolsa kerak shu bilan. Lekin bir stak to'liq, ikki stak olib kelaman degandim. Mayli, hozir mana bu yerda tushib qolgan daraxtchalarni qaytarib ekib chiqish kerak. Bilasizlar, bir tup daraxt kessang, ming tup daraxt ek degan maqol bor bo'lsa kerak, bilmayman endi, o'zim o'ylab topganim yo'q. Har qalay, mana uni qaytarib ekib chiqish kerak. Qaytarib eksam, o'sha olgan daraxtlarim joyiga qaytib daraxt bo'ladi. Keyin mandan keyin kelganlarga ham daraxt bo'lib turadida, tayyor, shuni oladida, kesib ketaveradi manga o'xshab. Man kesib ketdimu. Hop, bu tomondan olganim yo'q. Qayerdan oldim? Ha, mana bu yerda shu bir gala daraxtlar o'rmon bo'lib ketibdiyu daraxtlarni urug'idan. Bo'ldi, qaytarib ekaman, keyin esa borib o'zimni shaxsiy ishlarim bilan band bo'lsam ham bo'laveradi.